Achajonim uylariga keldik. Achamlar ishonmayaptilar mashina haydayotgan. Achajon, подписчик larga salom deb qo'ying. Xursandlar. Nevara qizlarni bersin hammaga. Ha, iloyim. Voy, bu ammajon. Ana bo'lmasa. Mashinaga. Qani, choching. Bismillohi rahmon. Chachib beramanmi? Yo, chochavering. Ana. Ana, teringlar. Qorani ichigami? Mayli, hozir men ochib beraman. Bismillahir rohmanir rohim. Ya. Ana. Qarab qo'y. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Choching. Buyurun, nasib qilsin. Ana. Nasibali bo'lsin. Ilohim, ilohim. Ana, voy, rahmat, achajonim. Mana. Va alaykum assalom. To'ni ham bormi buni? Yumshoqqina. Oo. Bolalaringiz yopin.